Hozir men sizlarga do'konimiz qayerda joylashganini to'liqroq tushuntirib o'taman. Do'konimiz Toshkent shahri, Shayxontohur tumani, General Uzoq ko'chasida, Imperiya shu'ba sentri shundoq yonida joylashgan. Agarda siz Shopayz, Archa ko'cha, Ipakchilik, Gulzor tarafdan keladigan bo'lsangiz, do'konimiz sizlarni chap qo'lingizda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, do'konimiz kelganingizda sizlarni chap qo'lingizda kutib oladi. Agarda siz Chorsu, Tinchlik, Aloqa taraflardan keladigan bo'lsangiz, shundoqqina Orzu перекрёсткасы, ya'ni Artel zavodini oldidan chapga qayilamiz. Chapga qayilib olganimizdan keyin biz General Uzoq ko'chasiga tushib olamiz. O'ng qo'lingizda примерно 2-3 kilometrlardan keyin do'konimiz keladi. Yana bitta ориентир olishingiz uchun Visol to'yxonasi bizani qatorimizda, ya'ni o'ng qo'lingizda keladi. Aytib o'tganimdek, mana do'konimiz o'ng qo'lingizda keladi. Shundoqqina Imperiya shu'ba sentr yonida 4 этажка li Bellissimo Home do'koni, hammanglarni kutib qolamiz. Ish vaqtimiz har doimgidek 9 dan 9 gacha.